Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, sevimli futbol kanalida Yevropa futboliga oid eng so'nggi yangiliklar. Videoga like bosishni unutmang. Bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin. PSG sobiq himoyachisi Thiago Silva ispaniyalik futbolchi Sergio Ramosning Parij klubiga o'tgani borasida o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Men bo'lib o'tgan ishlar haqida juda ko'p o'yladim. Sergio Ramosga nisbatan hech qanday adovatim yo'q. Biroq PSG Sergioga 2 yillik shartnoma taklif qilganda, u o'tgan yili men necha yosh bo'lgan bo'lsam, xuddi shu yoshda edi. Men buni tushuna olmadim. O'xshash vaziyatda ikki xil munosabat. Bu meni qattiq xafa qildi. Ramos haqida PSG futbolchilarining hech biri bilan gaplashganimcha yo'q, ammo men klubdan xafa bo'ldim. Menga hech qanday taklif bildirishmadi. Menga xuddi klubga hech qanday foydasi tegmagan insondek munosabatda bo'lishdi. Ko'plab muxlislar meni katta maosh olishni istagan deb o'ylashadi. Chelsea bilan ortiqcha muammo bo'lgani yo'q. Mening maoshim esa Londonda PSG'da olgan maoshimning yarmidan ham kamroq summa to'lashmoqda. Shunchaki men ular oxirida ko'rsatgan munosabatdan ranjidim. Nimadir qilishsa bo'lar edi-ku. Men bu klubda 8 kun yoki 8 oy ham o'tkazmadim. Bu mehnat va g'alabalarga boy bo'lgan 8 yil edi, deydi Silva ESPN nashriga bergan intervyusida. Eslatib o'tamiz, Thiago Silva o'tgan mavsum PSG klubini erkin agent sifatida tark etdi. Shartnomasi tugagandan so'ng PSG qarib qolgan himoyachisi uchun yangi shartnoma taklif qilmagan edi. PSG forvardi Kylian Mbappe'ning kelajagi esa so'roq ostida qolmoqda. Parij klubi Realning 22 yoshli fransuz bo'yicha bergan 170 million euro va 10 million eurolik bonuslardan iborat taklifini rad etdi. Madridliklar ilk bor o'yinchini 160 million euroga xarid qilishni xohlashgan, ammo unda ham rad javobini olishgan edi. Xabarlarga ko'ra, ikkinchi taklif so'nggisi bo'lgan. Sky Sports jurnalisti Kave Solhekonning ma'lumotiga ko'ra, kechagi ijobiy muzokaralardan so'ng bitim yopilmagan. Real esa yanvargacha kutish yaxshiroq ekanligini his qilishni boshladi. PSG esa Realdan 3-chi, undan-da qimmatroq taklifni kutmoqda. Cristiano Ronaldoning Manchester Unitedga qaytish tafsilotlari ma'lum bo'ldi. Gap shundaki, Manchester United Ronaldoga taklif yuborishiga aynan Sir Alex Ferguson sababchi bo'lgan. 27 avgust kuni ertalab Cristiano Ronaldo va Alex Ferguson o'zaro telefonda suhbatlashgan. Ronaldoning City'ga o'tish haqidagi xabarlar fonida Alex Ferguson Cristianoga qo'ng'iroq qilgan. O'sha vaqtda City Ronaldoga qiziqayotgan yagona klub edi. Sir Alex Ronaldoga qo'ng'iroq qilgandan keyin Manchester United ishga kirishgan va futbolchiga taklif yuborgan. The Athletic nashrining ma'lumotlariga ko'ra, ushbu transferda katta rolni aynan Ferguson bajardi. Ronaldoning agenti Jorge Mendes bilan yaxshi aloqalar ham Alex Fergusonga bu ishni ijobiy hal qilishda yordam bergan. Ronaldoning Old Traffordga qaytishi esa o'z mevasini bera boshladi. Daily Mail nashrining xabariga ko'ra, Manchester Unitedning Instagramda Cristiano Ronaldoning kelishi bilan 2 milliondan ortiq yangi obunachilarini kelishiga ham sabab bo'ldi. Qizil Iblislar 45 milliondan ortiq obunachiga ega. Shuni ham ta'kidlash joizki, hujumchi bilan shartnoma imzolangani haqidagi xabarda 11 milliondan ortiq like yig'ilgan. Bu mankunianliklarning Instagramdagi shaxsiy rekordlaridir. Ta'kidlash joizki, Cristiano Ronaldoning o'zi Instagramda 334 million obunachiga ega. Bu ushbu ijtimoiy tarmoq uchun rekord ko'rsatkich. Albatta, bunday mashhur sportchining transferi nafaqat mashhurlikka, balki klubga ham katta moliyaviy bonuslarga ham olib keladi. Ommaviy axborot vositalari Portugaliyalik futbolchi bilan shartnoma imzolangandan so'ng Qizil Iblislarning aksiyalari 8%ga 250 million euroga qimmatlashganini xabar qildi. Ronaldoning Manchester Unitedga o'tgani haqidagi xabar Twitterda esa 60 daqiqa ichida 1 million like yig'di va mazkur ijtimoiy tarmoqdagi eng ommabop sport tweeti bo'ldi. Avvalgi natija esa Paris Saint-Germain Messini transfer qilgandan keyin qayd etilgan edi va bu xabar 869 ming like 60 daqiqada to'plagan edi. Juventus portugaliyalik hujumchi
Cristiano Ronaldo o'rniga Real yarim himoyachisi Eden Hazard'ni sotib olishni o'ylamoqda. Bu haqida taniqli Marca nashri xabar bermoqda. Belgiyalikning o'zi esa Realda qolishni xohlamoqda. Lekin u Kylian Mbappe'ning kelishi bilan uning asosiy tarkibdagi o'rniga ta'sir qilishini tushunmoqda. Juventus 30 yoshli futbolchini katta mablag' sarflamasdan sotib olmoqchi. Ma'lum bo'lishicha turinliklar Hazard'ni keyinchalik sotib olish sharti bilan ijaraga olmoqchi. Bundan tashqari Juventus Arsenal hujumchisi Pierre-Emerick Aubameyang variantini ham ko'rib chiqmoqda. Hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizdan uzoqlashmang, ko'rishguncha salomat bo'ling.